Bugun Pepsi bilan eng kreativ rasmga tushgan odamlarga Pepsi Fergana tomonidan ajoyib sovg'alarimiz bor. 5 minut vaqtlaringni olsak bo'ladimi? Biz Pepsi Ferganadanmiz. Pepsi bilan kreativ rasmga tushib kelsangiz, Pepsi Fergana tomonidan sizlarga sovg'amiz bor. Qatnashib ko'rasizlarmi? Nima qilish kerak? 5 minut beramiz. Xohlagan joyingizdan Pepsi bilan kreativ rasmga tushib kelsangiz bo'ldi. 4:34 dan boshlandi. Sizlar bilan 4:39 da ko'rishamiz. 4:40 bo'libdi. 4:45 da siz bilan ko'rishamiz. 4:57 da siz bizga chetdan Pepsini topasiz. O'zingiz borib topib, maksimum 15 gacha kutamiz. 4:39 da ko'rishamiz. Vaqtdan 2 minut oldin kelishdi. Rasmni ko'rishlari mumkin. 4:44 da vaqtdan 1 minut oldin yetib kelishdi. Birinchi bitta ko'rsalang. Rasmlar shunaqa. 1 daqiqa qolganda, 5 dan 9 minut o'tganda yetib keldilar. Rasmga tushib kelishdi. Nima uchun bunaqa rasmga tushishni tanlading? Kreativ deganimizda. Hayolimizga kelmasdi. Biz shuni tushunardik. Keyin Pepsini reklama qilyapmiz biz. Bizni ko'rishdi. Aytmoqchimanki, o'sha biologiya 9-da qarang, ichi hazm bo'lish narsalarni aytib beradi. O'sha Pepsi oshdan keyin yesangiz, osh zo'r hazm qiladi. O'zim experiencedan aytib kelyapman, o'sha Pepsi nomer 1. Boykot. Bugungi mana stilimga to'g'ri bo'lsin deb shuni rasmga tushdim, kreativ bo'lsin. Hayolimga kelib qoldida. Qiziqarli chiqadi. Ochko'zlikni bildiradi. To'g'risi men ochko'z emasman. Fergana tomonidan sizlarga sovg'amiz. Sizga sirli sovg'amiz, sirli sovg'amiz, sovg'amiz bor. Voy, rahmat. Manimcha hammasi biz kutgandan ham a'lo darajada o'tdi. To'g'rilar rasmdan eng kreativini kommentariyada belgilab keting. Pepsi Fergana sizlar bilan.